Assalomu alaykum. Qarshingizda O'zbekiston bozori uchun yangi bo'lgan model Kia K3. Bugun biz avtomobil komplektatsiyalari bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Yangi model bozorga 4 xil komplektatsiyada taklif qilinadi. Texnik qismdan boshlaymiz. Hamma komplektatsiya atmosfera bosimida ishlaydigan ishonchli dvigatellar bilan taqdim qilinadi. Klassik, ya'ni boshlang'ich komplektatsiyamiz 1.4 litrli motor va mexanik uzatmalar qutisi bilan jihozlangan. Qolgan barchasi Comfort, Lux va GT Line versiyalari ishonchli 1.6 litrli MPI motor hamda klassik 6 pog'onali avtomat uzatmalar qutisiga ega bo'ladi. Barcha versiyalarda uzatma, ya'ni privod oldi g'ildiraklarga yo'naltirilgan. Qo'shimcha ma'lumot: avtomobilda benzin sarfi taxminan 6,5 litrni tashkil qiladi. Boshlang'ich ikki komplektatsiya, klassik va komfort galogen faralar bilan jihozlanadi. Standart komplektatsiya ESC elektron stabilizatsiya nazorati tizimi, tepalikka ko'tarilishda yordam va shinalar bosimi datchiklariga ega. Klassik bu eng qulay boshlang'ich variant. Komplektatsiya o'z ichiga 15-o'lchamdagi yengil qotishmali disklar, orqada ishonchli baraban tormoz tizimi va yumshoq tekstil salonni jamlaydi. Klassik boshlang'ich versiyada konditsioner, avtomobilni kalitda o't oldirish, orqa yo'lovchilar uchun havo deflektorlari, ikki xil USB va zavod tomonidan oynalarning yengil tonirovkasi mavjud. Shu bilan birga 8 dyuymli ekranga ega bo'lgan multimedia, CarPlay va Android Auto tizimlaridan simsiz foydalanishni qo'llab-quvvatlaydi. Mexanikani va haqiqiy boshqaruvni afzal ko'ruvchi haydovchilar uchun hammasi oddiy va ishonchli qilib ishlangan. Navbatdagi komplektatsiya bu komfort. Shahar uchun eng maqbul tanlov. Bu yerda klassik avtomat uzatmalar qutisi, kruiz kontrol, qo'shimcha ikkita dinamik va old o'rindiqlarni isitish tizimi o'rnatiladi. Uskunalar paneli esa 4.2 dyuymli TFT displeyli rangli ekranga ega bo'ladi. Lyuks, uslub va xavfsizlik uyg'unligi. Komplektatsiya qo'shimcha salonni yoritish chiroqlari bilan jihozlanadi. Bu versiyada 16 dyuymli quyma disklar, old va orqa parktroniklar va diskli tormoz tizimi taklif qilinadi. To'liq LED chiroqlar va ikki hududli iqlim nazorati mavjud. Shu komplektatsiyadan boshlab avtomobil tumanga qarshi chiroqlar va zamonaviy oyna tozalagichlar bilan jihozlanadi. Aynan lyuks komplektatsiyasidan boshlab avtomobil yon xavfsizlik yostiqchalari va xavfsizlik pardalari bilan jihozlanadi. Yana bir muhim ma'lumot, e'tibor bering. Lyuks komplektatsiyasida elektr yuritmali lyuk, Smart Key kalitsiz kirish tizimi va dvigatelni o't oldirish uchun start stop tugmasi mavjud bo'ladi. GT Line bu flagman. Sport uslubidagi old bamper, LED tumanga qarshi chiroqlar, 17-o'lchamdagi yengil qochmali disklar. Undan tashqari, kombinatsiyalangan charm salon va qora potolok alohida e'tiborga loyiq. Qo'shimcha ravishda versiya mobil qurilmalarni simsiz quvvatlash funksiyasi bilan ajralib turadi. Bu yerda ekran o'zbek tilida va maksimal o'lchamda 10.25 dyuym. Faqat ushbu komplektatsiyada 64 xil rangli atmosfera yoritish tizimi hamda rul osti yaproqlari mavjud bo'ladi. Faqat GT Line uchun eksklyuziv Drive Wise xavfsizlik paketi. To'qnashuvlarni oldini olish, avtomobilni qatorda ushlab turish va ko'rinmas hududlar nazorati. Bu xavfsizlik va qulaylikning eng yuqori darajasi. Shunday qilib, yangi Kia K3 ning har bir komplektatsiyasi o'zining aniq vazifasi va auditoriyasiga ega. Qaysi versiyani tanlashingizdan qat'iy nazar, K3 zamonaviy sifat va qulaylikni kafolatlab beradi. Ushbu video sizga to'g'ri tanlov qilishda yordam beradi deb umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.